ibratli va chiroyli olingan yana bir video sizlar bilan ulashgim keldi. Go'zal. Oxirigacha ko'ring, maza qilasiz. Yoqqan bo'lsa like, podpiska va jo'natishni bosib qo'yasiz. Podelitsiyani. Yoqqan bo'lsa like. Ko'ring, oxirigacha ko'ring. O'sha qanjig'ini oldiga shoshayapsanmi? Ha jonim, hozir uydan chiqib olay. Ha, men ham sog'indim. Telefon qilaman. Xo'p, uydan chiqishim bilan uchib boraman. Xo'p. Mali! Nima bu ahvol? Nimaga tozalamading? Kichkina yig'lab qoluvdi, shunga. Mana dadasi hozir tozalayman. Bolani menga bahona qilma, tushundingmi? Vaqtda tozalab qo'yish kerak edi. Dadasi hozir tozalab beraman. Onangni sani. Parvosatingga sani. Barxonangga chiq. O'zim tozalab olaman. Harom qilding kayfiyatimni. Turqi tarovatingga sani. Befarosat. Harom. Abdullajon. Ko'rmaysizmi-da? Shoshilib turgandi. Menga ber oyoq kiyimingni. Tinchlikmi dada? Ber. Ikkinchisini ham ber. Dadani maqmoq. Eshikni och. Dada, shoshilib turibman. Nima qilyapsiz? Nima qilganim? Sen nima ish qilding? Qayerga shoshayotganingni bilmaydi deysanmi? O'sha qanjig'ini oldiga shoshayapsanmi? Ha? Hozir kelinga nima deding? Onangni deb so'kdingmi? Padaringga la'nat dedingmi? Harom dedingmi? Dada, endi bu keliningiz bilan meni o'rtamizdagi gap. Siz aralashish shartmi? Yo'q. Bu oilamizdagi gap. Tushundingmi? Kimni padariga la'nat deding? Otasi bir umr yetti bukilib ishlab, bir qizni voyaga yetkazib, senga xotinlikka bergani uchun padaringga la'nat dedingmi? Ha? Yoki onasi qizini kiprigida katta qilib, senga xotin qilib berganligi uchun onasidan so'kdingmi? Harom dedingmi? Kelinim nima harom ish qildi? Men bu qizni senga halol to'y qilib nikohlatib olib berganman. Senga ikkita farzand tug'ib berdi. Shuning uchun harom dedingmi? Harom deb bilasanmi kim aytadi? Ikkita bolang bo'la turib, oilangni buzmoqchi bo'lganlarga harom deb aytiladi. Tushundingmi? Ana o'shalarning padariga la'nat. Ana o'shalarning onasini so'kkin. Aqlingni yig'ib ol o'g'lim. Ikkita yo'ling bor. Bittasi hozir uyda qolib, xatoyingni to'g'rilaysan. Yo bo'lmasam ikkinchi yo'ling. Mana shu oyoq kiyimingday uydan chiqib ketasan. Tushundingmi? Orzusidan kechib goho yori uchun qilgan vafo ayoldir u.